Hammaga salom, sizlar bilan Rick tuzum ishlab bo'lyapti mijozga desa, mana ana bu, ya'ni Sardor LVV sotiladi, срочно, do'stlar. Narxini kelishamiz dedik. Hozir mana shunday profilga kiraman. Ana 8 marta, 9 marta master bo'lgan, donat bo'lgan, donat bo'lingan. Ana mana o'z narsalari 3164 ta layk bo'lgan. Auksiyaga kiringan. Так что ana oldiski narsalari bor dedi. Oldiski narsalari bor ekan. Ana o'zlariga beramiz va o'zlari gapirib beradilar. Раз. Hammaga assalomu alaykum. Akkaunt 2019-yil ochilgan. Emotsiyalari hozir ko'ramiz. 12 ta emotsiya bor. Kiyimlaridan 33 ta, barcha nimalari birdaniga kiyiladiganlari 4 ta, Skin. 4 ta kiyim, o'zi bitta bo'ladigan kiyim, 46 ta bosh kiyimi, maska 35 ta, keyin yuzni bo'yaydigan 13 ta, kiyim 91 ta, pastki shim 67 ta va oyoq kiyim 58 ta. Так что bu akkauntlarga 0 dan 5 gacha baho beringlar, jigarlar. Sizlar bilan Mirik Fire bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar, jigarlar.